Kutganmidinglar, tayyormisizlar demayman, chunki bunaqasini aniq kutmagansizlar. Bogema 002 tarixida Qurbon hayiti munosabati bilan yana mega скидка ni e'lon qiladi. Bundan tashqari, shu stolda ko'rib turgan barcha печёнка larni katta razmerdagilarni 3,5dan, kichkina razmerdagilarni 2,5 dollardan boshlab xarid qilsanglar bo'ladi. Shunaqa katta assortimentda bemalol skrinshot qilib, do'konga yonimga kelaversanglar bo'ladi. O'zim sizlarga shunaqa shokolad печёнка larimizdan qilib beraman. Bundan tashqari, shunaqa hadebop мартинка larimizni 1 dollardan boshlab 1,5, 2,5 dollargacha xarid qilsanglar bo'ladi. Hech qayerda yo'q modellarimiz, hech qayerda yo'q narxlarda. Bemalol Bogema 002 do'konimizdan yaqinlaringlarni xursand qilish uchun shunaqa bir birdan chiroyli, sifatli, hamyonbop подарка larni, мартинка larni xarid qilib ketsanglar bo'ladi. Bogema 002 klientlarni xursand qilishda davom etadi. Sizlar ham bizdan uzoqlashmanglar, bundan katta yengilliklarimiz hali oldinda.